So'rsangiz aslu nasab, mendan zamon farzandiman. Millati o'zbek, buyuk soyib qirg'on farzandiman. Menga shoirlik maqom medur, Navoiydan nishon. Ham shijoatda ulug' Shayboniyxon farzandiman. Menga shoirlik maqom medur, Navoiydan nishon. Ham shijoatda ulug' Shayboniyxon farzandiman. Ilmu fan bobida bir yangi jahon farzandiman. So'rsangiz aslu nasab, mendan zamon farzandiman.